yigitni, er kishini Alloh payzi barakasini bersin. Lekin payzu baraka xonadonimizni bekasi bo'lgan, bolalarimizni mehribon onasi bo'lgan, o'zimizni umr yo'ldoshimiz bo'lgan ayolimizga juda katta bog'liq. Xalqimizda shunday so'zlar bor: erni er qiladigan xotin, qora yer qiladigan ham xotin. Albatta, bu maqolni zamirida juda katta haqiqat yotadi. Ayollarga qanchalik e'tibor bersak, ular ham qo'ldan kelgancha o'z e'tiborlarini qarashadi.